Voy billa, bu mardaga Tolib tog'a! Ha, tushing bera pullik ish bor, Tolib tog'a. Tushing! O, tushing bera pullik ish bor deyman. Pullik ish bor, tushing bera. Pullik, давай, давай. O'tir. Tonto. Да. Ko'kin oling, ko'kin. Gaylamni aytqam. Rahmat. Ey, man qarang. O, bu kim? Bungami? Sement sotyapman. Men sot, man qarang, bir xudodan qo'rqmagan odamdasiz. Xudodan qo'rqaman. Ha? U boshliqdan qo'rqmayman. Ha, o'ylaydi bermasa u bachalari beoltirni yopti. Ha, shuni ayting, so'rang, bersin o'ylang. Unga past ketgan jaborka, undan ko'ra sotgan yaxshi. Yur. E, be Tolib tog'a, nima qilyapsiz bera? Salarga kerak dedingmi? O, kerak. O'g'liman. E, bu mashina egasi qarang. Alo. O'zingiz ichirdingiz bunga. Mas, mas, shaqa mas. 20 litr litami? 54 41. 54 41 yozsang tolib chiq. Ha, o'sha tolib, man o'shanga tashlaysan. Давай. E, nima sotding? Armatur. Taqul, taqul, bu nechta pul kerak? 200 ta. 200 ta olib ket. O, bugun emas, ertaga olib ketaman. Ya, erta boshliq keladi. Og'ay, mashina tug'aymi? Bor bo'lsin. Aziz! E, buni qarang. Aziz! Ana. Pullingiz! Yukla buni! Yur, yur, yur. Man qizil bayroq. Mani erim har kun gul olib berish kerak. Har kun 100 dollarga manga investitsiya qilish kerak. Gentra bitta olib berish kerak. Olib beradi, olib beradi. Yuring, maqsadni ko'raylik, keyin ketasiz uyga. Voy, Tolib tog'a. Salarkani berishadi.